4 million so'mdan tayyor bo'lgan oshxona mebel. Voy, shunaqa vakuum qilingan, вообще ovozi ham eshitilmaydi. Do'stlar, kargosi qo'shilgan, propan uchun joy qilib berilgan, mexanizmlari полный hammasi vakuum. Bitta pagonometri 4 million so'mdan. Buni ichida kafel yopishtirilgan, столешница si российский, balandligi 2,5 metr, 2,70 gacha qilinadi, pastroq bo'lsa arzonroq bo'ladi. Xo'p, крашеный fason, 6 qavat, 8 qavatli, mana joylari 2 qavat, 3 qavat, biri 8 qavat bu tomoni ham qilingan, 2 qavat tovlanadigani. Kimdaki mana shunaqa oshxona mebellar qiladigan bo'lsa, Oybek Qosimov deydigan bo'lsalar, bonusiga сушилка sini qo'shib berishadi, мусор paqir qo'shib berishadi. Endi mana bunaqa smart мойка yoki вытяжка gaz nimalarni buni alohida kelishasiz, lekin kattaroq bir 5 metr, 6 metr oshxona qiladigan bo'lsa, bonus sifatida ham qo'shib berishlar bor ekan. Pastki nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Ikrom akam usta. Bundan tashqari Ikrom akam har xil turdagi mana bunaqa oshxona mebellar, divan, kreslolarni, shifoner shkaflarni ham qilib beraveradi. Oybek Qosimov deydigan bo'lsa, bonus qilib berasiz. Qilib beramiz, aka.